Salom do'stlar, sizlar bilan men Uzbek Gamer bo'ladi. Hamda siz yonimda Refer Gamer o'tiribdi. Ya'ni Qana gaming? Qanaqa o'z? O'zi hatto Uzbajon mening uchun. Playda bos onasini Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Qaranglar. Startda bos. Hey, nima 2000 da bos. Shu. Yo, Qurolini olgin. Pulemyot g'alatiroq. Voy, to'pponchani qanday oladi? Olma, olma o'zingda bor-da. Qanday oladi? Och. O'zingda borda deyapsan, to'pponcha qani? Almashish tugmasini bosgin. Manami? Ha. Uxlayapti. Yana bitta bosasan-da. Ha, yo'q, men adashdim. Bo'l. Ha, bildim, Qur'onning o'qi tugasa, bemalol. O'qini tugatib ko'rdim. Yo'q, qoch, qoch, qoch. Wow, bu tamom. Okey. Yo'q. Buyoqdan Mana nemislar berishga ifloslar, haromilar. Nemislarniki emas ekan. Negrlar. Bironta negrlar. Negrlarning birontasi tegmadi. Borib o'ldirib qurolini ol. Nima bo'lyapti bu yerda? Endi ol. Buniki ham pulemyot. Pulemyotchilarga like deydi. Ha, bo'ldi. Qochga. Endi olmash qurol. Negrlar. Negr qurol. Nima? Voy. O'q, qurol yaxshi ekan, ol. Shi. Tumalamabdi bu. Ikkisi bor ekan. Men o'rni o'yayotganini tushundim. Nima bu? Men bu qurolda o'ynayapman, bunda o'ynayapman. Nima bu? Nimasi bu? Kira qoldi. Voy! Ol, ana qurol tekis borar ekan. Ha. Tumalatib qo'ysa, orqangda iflos. Negrchalar. Nima deb? Snayperga o'ynayapman. Yo'q, snayperga o'ynama, polis o'yna. Bo'p, Qani? Hey, hey. Yo, yes. No. Yes. O'zim ham. Ey, nimaga ular ko'p tug'il? Nimaga ular ko'p tug'ilishyapti? E, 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 e. Endi ularni o'ynash men bilmadim. What up? Yo! Yo, ana shu deymi? Alhamdulillah. Ey, nimaga ular ko'p tez tug'ilishyapti? Yo'q, sen 200 Ke, What the fuck is that? nima? 103. Endi almashasiz. 103 nima? 3 ta o'ldirdingmi? Uchta bilmadim. Ye. Uchtadan yuzta Yo'q. Yes. 5 ming uchta. Bo'pti, endi nima? Yes. Ular 100 ta o'ldirib. Mana. Mana. Ye, что-то не то. Что-то не Yo'q. Videoni to'xtatamiz. Yo'q. Kim bor? 5 mingta bo'lmaydimi? Men unaqa obunachilarni vaqtini behudadan ketkaza olmayman. Nima, hozir biz 10 kilo yo'q qildikmi? Ha. Yo'q, men bekor. Чё-то mana shu yerda videoni to'xtatib qo'ysak, obunachilarni ko'paygandan keyin yo'qamiz. Shuning uchun ham tezroq obuna bo'lishadi. Yo'q. Videoning ikkinchi qismi chiqishi uchun bolalar, shu videoga 5 ta komment, 6 ta obuna hamda esa 9 ta like kerak. Xullas, shu videoda videoni to'xtatamiz. To'qimi yebsan? Ey, nima?